Matbuot anjumani ishtirokchilari, xush kelibsiz Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida. Shu kunning eng muhim dolzarb mavzularga bag'ishlangan navbatdagi matbuot anjumanlarini boshlaymiz. Boshlangan yangi hafta hammaga xayrli kelsin. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda, umuman ommaviy axborot vositalarida avtomobillarga o'rnatilgan gaz balonlarining portlashi bilan bog'liq xabarlar ko'paydi. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda, Telegram kanallarda bu masala juda ham dolzarb, muhim, chunki aholini katta qismi aynan gaz balonlardan foydalanadi bugungi kunda. Inson salomatligi bilan bog'liq bo'lgan masala bo'lgani uchun ham ko'pchilik uchun qiziq va dolzarb. Bugun aynan shu mavzuda suhbatlashamiz. Umuman gaz balonlardan noto'g'ri foydalanish, ularni o'z boshimchalik bilan o'rnatish oqibatlari, sohada tadbirkorlarga yaratilgan sharoitlar va bu yo'nalishda davlat nazorati masalalarini birgalikda muhokama qilamiz. Bugungi matbuot anjumanida Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi hamda texnik jihatdan tartibga solish agentligi mutaxassislari, mutasaddilari ishtirok etishyapti. Bizni to'g'ridan to'g'ri jonli efirda kuzatib boryapsiz. Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali hamda boshqa telekanallar orqali. Shuningdek, bugungi matbuot anjumanida ishtirok etayotgan spikerlar bilan tanishtirib o'taman. Favqulodda vaziyatlar vazirligi davlat yong'in nazoratini tashkil etish bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik O'lmas Muzaffarov, Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakat xavfsizligi xizmati boshlig'i o'rinbosari Erali Bozorov, shuningdek sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi bug' qozonlari, ko'tarish inshootlari va putur yetkazmaydigan nazoratdagi sanoat xavfsizligi inspeksiyasi mas'ul xodimi Jamshid Usmonov, shuningdek texnik jihatdan tartibga solish agentligi huzuridagi O'stest markazi laboratoriya boshlig'i o'rinbosari Javohir Roziqulov qatnashyapti. Demak, bizni jonli efirda kuzatib, mavzu bo'yicha qiziqtirgan savollar, fikrlar bo'lsa, bizning Telegram kanallarimizga yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Demak, mavzu bo'yicha dastlab spikerlarimizga so'z beramiz, qisqa ma'lumot beradilar, keyin savol-javoblarga o'tamiz. Hozir so'z navbatini Favqulodda vaziyatlar vazirligi davlat yong'in nazoratini tashkil etish bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik O'lmas Muzaffarovga beramiz. Marhamat qilamiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Avvalambor barchangizlarni shu o'tgan kirib kelgan yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammalarga sihat salomatlik, qut baraka bersin. Albatta, bugungi kun tartibidagi mavzu juda jiddiy va muhim mavzu. Nega deganda, insonlarning, kishilarning hayoti, sog'lig'ini, xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan mavzu hisoblanadi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining qator shu boshqaruv hujjatlariga muvofiq umuman avtomobillarga siqilgan gaz to'ldirish kompressor stansiyalari yong'in va portlash xavfsizligi nuqtai nazaridan xavfli obyektlar sarasiga kiradi. Yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan asosiy e'tiborimiz aynan shu obyektlarga qaratilgan, ularni demak o'rnatilgan tartib qoidalariga rioya qilish masalasiga bizning xizmatimiz, ya'ni davlat yong'in nazorati organlari tomonidan asosiy e'tibor qaratiladi. Bu nimasi bilan xavfli? Ruxsat bersangiz, men qisqacha shu gaz to'ldirish stansiyalari to'g'risida gapirsam-da, keyin bevosita shu avtotransport vositalariga o'tsam. Gaz to'ldirish kompressor stansiyalarida juda katta miqdorda shu gaz, ya'ni tabiiy metan gazini siqilgan holatda o'sha bo'lishi va uni demak iste'molchilarga tarqatish bilan bog'liq bo'lgan ishlab chiqarish jarayoni ketadi bu yerda. Shuning uchun demak O'zbekiston Respublikasida bugungi kunda bu shoxobchalarni loyihalash, me'yorlash va ularni qurish bo'yicha shaharsozlik norma va qoidalari ishlab chiqilgan. Bu 2008-yildan beri bugungi kunda demak faoliyat ko'rsatyapti. Respublikada aynan shu shoxobchalarni qurilishi qat'iy ravishda shu normalarga asosan amalga oshiriladi. Undan tashqari shoxobchalar yangidan qurilib foydalanishga topshirilgandan keyin ularni ekspluatatsiya qilish jarayonida 2020-yilda hukumatning tegishli qarori bilan qabul qilingan O'zbekiston Respublikasida yong'in xavfsizligi qoidalari amal qilmoqda. Shu qoidalar juda o'zini ichiga juda bir katta hajmdagi materiallarni qamrab olgan. Aynan shu qoidalarning ichida alohida bob bor. Avtomobillarga gaz quyish shoxobchalariga qo'yiladigan yong'in xavfsizligi talablari.
Şunlardan aşağı ikide asosiy hujjat biz uchun boshqaruv hujjati hisoblanadi. Yong'in xavfsizlik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, ko'proq bu shoxobchilarda yong'inlar odam omili bilan bog'liqroq. Nega deganda ta'mirlash, tiklash ishlarining jarayonida va shu kabi demak, remont, rekonstruksiya jarayonida ishchi va xizmatchilarni yoki bo'lmasam payvandlovchi xodimlarni, mutaxassislarni o'sha qoidalarga rioya qilmasligi oqibatida yong'in chaqnash va uning natijasida insonlarni sog'lig'iga zarar yetadigan, ziyon yetadigan bir fojialar yuz berish holati kuzatib turiladi. O'tgan yili demak, mana 2021-yilda respublikada demak 18 ta yong'in sodir bo'lgan. 18 ta yong'in bu avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalarida. Bularning ichida 4 tasi aynan hozir aytganimdek o'sha avtomobillarga siqilgan gaz quyish kompressor stansiyalarini ichida sodir bo'lgan yong'inlar. To'g'ri qaraydigan bo'lsak, respublikadagi yong'inlarga nisbatan foizi juda kam, lekin bularni xavfliligi shu har bitta fojiada juda katta hajmdagi talofat yoki bo'lmasam u yerdagi insonlarni hayotiga ziyon yetish bilan bog'liq bo'lgan holatlar uchrab turadi. Endi avtotransport vositalari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, avtotransport vositalari yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan nimasi bilan xavfli? Ko'proq bu portlash bilan bog'liq bo'lgan fojiali holat asosan yana boya ta'kidlaganimdek odam omili bilan bog'liq. Bu yerda o'tirganlar juda yaxshi bilsa kerak, bu sir emas. Oxirgi paytlarda buni har bir nima deydi, fuqaro yaxshi biladi. Bugungi kunda respublikamizdagi yengil avtotransport vositalarining asosiy qismi shu metan gazida ishlaydi, foydalaniladi. Afsuski, shu gaz quyish shoxobchalarida belgilangan bosim, ya'ni 200 atmosfera belgilangan bo'lsa, normalar bilan ko'proq gaz miqdorini shu balonga urish maqsadida gaz bosimini ko'proq urib, uning natijasida balonni o'sha devorchalarini qalinligi bunga chidab bardosh bera olmaganligi natijasida portlash holatlari ko'proq uchrab turadi. O'shaning uchun boya ta'kidlaganimdek, eng asosiy muammoimiz bu odam bilan bog'liq, odam omil bilan bog'liq. Shu maqsadda mana oxirgi paytda bilasizlar, hukumatni qator hujjatlari asosida yangi yil bayramlariga tayyorgarlik ko'rish, prezident tarchasi bayramlariga tayyorgarlik ko'rish, umuman shu kuz-qish mavsumini boshidan to'g'ri hozirgi kungacha respublikada qator ishchi guruhlar, ya'ni daxldor vazirlik idoralarining vakillaridan iborat bo'lgan ishchi guruhlar tinimsiz ishlashyapti. Asosiy e'tiborimiz targ'ibot, tashviqot masalalari. Televideniyada ko'rayotgan bo'lsangiz kerak, internet ijtimoiy tarmoqlarida turli reklama yoki bo'lmasam shu insonni ongiga ta'sir etadigan turli roliklarni namoyish etishni biz tinmay amalga oshiryapmiz. Maqsad haydovchilarimiz, gaz iste'molchilarimiz o'rnatilgan tartib-qoidani rioya qilmaslik oqibatida qanday ayanchli oqibatlarga olib kelishini o'zlarining ko'zlari bilan ko'rib, uni anglab yetib, shundan to'g'ri xulosa chiqarsinlar degan maqsadda bu ishlar amalga oshirilyapti. Bu ishlar tizimsiz davom etadi, chunki masala juda jiddiy, juda muhim. Rahmat hammasiga ma'lumotlar uchun. Navbatdagi so'z navbatini Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakat xavfsizligi xizmati boshlig'i o'rinbosari Eralaki Bozorovga beramiz. Umuman 2022-yil mana birinchi 2022-yilga qadar 1,570,000 ortiq avtotransport vositalariga 2,5 milliondan ortiq metan gaz va 200 mingdan ortiq avtotransport vositalarida suyultirilgan gaz yoqilg'isiga yoqilg'isi bilan ishlaydi. Bu juda ham katta raqam. Marhamat, Eralik. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari. Yuqorida mana hamkasbimiz ham ta'kidlab o'tishdi, bu xavfsizlik darajasi yuqori bo'lgan transport vositalariga o'rnatilgan gaz tizimlari to'xtalib o'tmoqchiman. Amaliy qilinayotgan ishlar yuzasidan respublikamizda bugungi kunda 3,800,000 yaqin ortiq transport vositasi ro'yxatga olingan bo'lib, shundan 2 milliondan ortig'i siqilgan tabiiy gaz bilan jihozlangan.
Bu degani har bir holatda shu reglamentga talablariga javob berilishi, xavfsizlik talablariga javob berilishi haydovchilar tomonidan bu talablarni bekamukoz bajarishi lozimligini ko'rsatadi. Shunday bo'lsa-da, bizlar nazoratni amalga oshirish maqsadida 2021-yil davomida transport vositalariga o'rnatilgan gaz tizimi haydovchilar tomonidan qanday nazorat qilinyapti, qanday tartibga solinyapti, shu maqsadda reyd tadbirlari doimiy ravishda o'tkazib borilmoqda. Men raqamlarga to'xtalib o'tsam, 2021-yilda o'tkazilgan reydlar davomida transport vositalariga noqonuniy gaz moslamalarini o'rnatish holatlari 2928 tani tashkil etdi. Bu degani noqonuniy o'z boshimchalik bilan fuqarolar tomonidan o'rnatib olingan gaz balonlari. Gaz balonlari sinovdan o'tkazilmaganligi. Hammamizga ma'lumki, Vazirlar Mahkamasining 326 sonli qarorida belgilab qo'yilgan transport vositasiga o'rnatilgan siqilgan tabiiy gaz balonlari 3 yilda bir marta sinovdan o'tkazish kerak. Shunda belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, fuqarolarimiz 3000 dan ortiq transport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarini sinovdan o'tkazmasdan xavfli darajasi yuqori holatda boshqarib yurganligi aniqlandi. Mana shu aniqlangan transport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarining 1943 tasi yechib olindi. Eng achirarlisi bu yana holatlar bo'layapti. Shu o'rnatilgan, noqonuniy o'rnatilgan, sinov muddati o'tib ketgan gaz balonlari o'rnatilgan transport vositalariga gaz to'ldirish shoxobchalarida gaz to'ldirish holatlari aniqlanmoqda. Bunday holatlar mana oladigan bo'lsak, sinovdan o'tkazib 39 ta tashkilotda, ya'ni 39 ta gaz quyish shoxobchalarida sinov muddati o'tib ketgan yoki noqonuniy o'rnatilgan gaz balonlari, o'rnatilgan transport vositalariga gaz to'ldirish holatlariga yo'l qo'yilgan. Bu nimadan darak beradi? Bu o'sha joyda texnik reglament talablariga rioya qilmaslik natijada fuqarolarimizning hayotini xavf ostida qoldirishiga olib keladi. Misol keltiradigan bo'lsak, mana shu yilning yanvar 1-yanvar kuni sodir bo'lgan Andijon viloyatida sodir bo'lgan holatni eslashimiz mumkin. Ya'ni o'sha Lacetti rusumli avtomobilga o'rnatilgan, o'z boshimchalik bilan gaz balonini o'rnatib olgan haydovchi gaz to'ldirish shoxobchasiga kelyapti. Shoxobchasiga kelganda texnik reglament talablariga javob bermaydigan transport vositasiga gaz to'ldirish jarayonida portlash sodir bo'lyapti. Natijada mana shu transport vositasida orqasida turgan transport vositasining haydovchisi, ya'ni taksi haydovchisi vafot etyapti voqea joyida. Transport vositasining o'zining egasi og'ir tan jarohati olyapti. Agar biz mana shu holatga haydovchilarimiz yoki shu gaz to'ldirish shoxobchalari texnik reglament talablariga rioya qilganda edi, mana shunday holatlar oldi olingan bo'lardi. Bu juda achirarli holat. Bunday holatlar aniqlangan holatlar bo'yicha biz tergov idoralariga 12 ta hujjat taqdim etganmiz. 45 ta axborotnomalar kiritildi. Axborotnoma prokuraturaga, hokimiyatlarga axborotnomalar kiritildi. Yuqori turuvchi tashkilotga 195 ta ta'limnoma kiritildi. Xuddi shuningdek haydovchilarga bunday holatlarning oldini olish bo'yicha 30 ming tadan ortiq eslatmalar tarqatdik. Bu nimadan darak beradi? Mana shu o'rnatilgan gaz balonining xavfsizlik darajasi yuqoriligini eslatib turish, texnik reglamentlarga rioya qilish, o'z vaqtidan gaz balonlarini sinovdan o'tkazishni yana bir marta eslatish maqsadida mana shunaqa targ'ibot ishlari olib borildi. Lekin shunga qaramasdan 2021-yilda shu transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonlar bilan 16 ta holat qayd etildi. Buning 14 tasi bevosita portlash holatlari, ikkitasi yong'in bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, 14 tasi portlash bilan bog'liq. Eng achinarlisi o'sha 14 ta holatning 4 tasida bevosita gaz to'ldirish jarayonida transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonlari portlab ketgan. Buni men raqamlarga to'xtaydigan bo'lsak, buning natijasida mana 10 kishi og'ir tan jarohati olgan, 1 kishi yengil tan jarohati olgan. Eng asosiysi 14 kishi hayotdan bevaqt o'tdi, ya'ni vafot etdi. 23 ta transport vositasi turli darajadagi shikastlanishlarni oldi, ya'ni foydalanishga yaroqsiz bo'lib qoldi. Endi buni tahlil qiladigan bo'lsak, unga kimga foyda bo'ldi? Shu transport vositasining egasigami yoki gaz quyish shoxobchasigami? Shu gaz me'yoridan ortiq bosimda shoxobchagami yoki haydovchigami? Ko'rayapsizki, bu jamiyatimizga juda katta zarar keltirdi. Bu boradagi ishlar bu yil ham davom ettiriladi.
Yana qo'shimcha axborotlar bo'lsa, savollar bo'lsa, marhamat javob berishga tayyormiz. Katta rahmat, Erol aka, yaxshi ma'lumotlar taqdim qildingiz. Endi ikkita masala bor. Bu yerda birinchi navbatda o'sha avtotransport vositalariga o'rnatilayotgan gaz balonlarini o'rnatadigan shaxobchalarni nazoratini kim amalga oshiradi? Kim ruxsat beradi ularga va umuman o'sha avtomobillarga gaz to'ldiradigan shaxobchalarga o'sha ma'lum me'yordan oshiqcha gaz quyilishini yoki bosimni ko'proq berishini kim nazorat qiladigan ikkita muhim masala bor. Shu yo'nalish bo'yicha mutaxassislardan bir fikr olsak yaxshi bo'lardi. Sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasidan mas'ul xodim Jamshid aka Usmonovga so'z beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yig'ilish qatnashchilari, hammalarni kirgan yangi yil bayram bilan tabriklayman. Hozirgi kunda savolga muvofiq avtomobillarni gaz balonlarini o'rnatish va sinovdan o'tkazish shoxobchalari mavjud 150 dan ortiq respublikamiz bo'yicha. Bu shoxobchalar Vazirlar Mahkamasining 326 sonli qaroriga muvofiq tegishli tartibda O'zbekiston davlat texnik jihatdan tartibga solish agentligi tomonidan akkreditatsiyadan o'tiladi. Bu laboratoriyalar belgilangan tartibda Vazirlar Mahkamasining 360 sonli qarori bor. Unga asosida Sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi tomonidan avtomobillarda o'rnatilgan gaz balonlarini sinovdan o'tkazish uchun tegishli ruxsatnoma olgan holda faoliyat yuritiladi. Ushbu shoxobchalarni nazorati qo'mita tomonidan 1 yilda bir marta belgilangan tartibda tekshiriladi va aniqlangan kamchiliklar bo'yicha tegishli choralar ko'riladi. Misol uchun o'tgan 21 yil oldin nechta shoxobcha tekshirilgan, masalan qanday kamchiliklar aniqlangan ularda? Albatta, bu shoxobchalarni 21 yil mobaynida 80 dan ortig'i belgilangan tartibda tekshiruvdan o'tkazilgan, o'sha aniqlangan kamchiliklar yuzasidan ularni rahbar xodimlariga belgilangan tartibda ma'muriy jazolar qo'llanilgan. Savollar bo'lsa to'ldirasiz. Texnik jihatdan tartibga solish agentligidan vakillar qatnashyapti. O'zTES markazi laboratoriya boshlig'i o'rinbosari Javohir aka rozi. Marhamat, umuman o'zi gaz balonlarini portlashiga o'sha ularning sifati bilan bog'liq masala ham bor. Uni qanaqa tekshiruvdan o'tkaziladi? Hozir o'zi bugun O'zbekistonda foydalanayotgan avtomashinalarda foydalanayotgan gaz balonlar qayerda ishlab chiqarilyapti? Shu masalalar bo'yicha bir batafsilroq ma'lumot bering, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum majmua ishtirokchilari. Yuqoridagi mavzu bo'yicha tegishli vakolatli idora vazirliklar o'z ma'lumotlarini berib o'tishdi. Shu jumladan biz agentligimiz tomonidan ham bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda respublikamizda faqatgina yengil M1 kategoriyadagi avtotransport vositalariga SPG1 gaz balloni ruxsat etilgan bo'lib, amalda SPG3 foydalanadi avtobuslar uchun. Hozir Erol aka aytib o'tganlaridek, o'sha haydovchilar tomonidan yoki o'sha gaz o'rnatish shaxobchilari tomonidan o'z boshimchalik bilan SPG2 hamda SPG3 balonlarini xo'sh qayta ishlash natijasida metal qoplamali balon sifatida o'rnatilgan balon uchrab turibdi. Bunda asosan hozirgi kunda SPG1 balonlarni O'zbekiston respublikasi hududiga kirib kelish qisman to'xtagan, sababi iqtisodiy rentabel pastligi uchun. Bugungi kunda respublikamizda 3 gaz ishlab chiqarish SPG toifasidagi 3 gaz ishlab chiqarish zavod ishlaydi. Bular birinchisi shaffof metan maxsus, bu Qo'qonda joylashgan, keyin Namanganda maxsus metan stanovat hamda Navoiyda Q silindri degan zavod ishlab chiqariladi. Asosan O'zbekistonning ichki iste'mol bozorini shu 3 zavod ishlab chiqarilgan gaz balonlarini ishlab chiqarilgan mahsulotlar bilan ta'minlanmoqda. Shu bilan birga ma'lumotni aytib o'tishimiz mumkinki, bu ishlab chiqarilayotgan gaz balon zavodlarini hammasida akkreditatlangan o'zini laboratoriyalari bor. Bu laboratoriya tomonidan o'sha bir partiya davomida ishlab chiqarilgan har bir mahsulot turidan o'ralgan tartibda namuna olib, sinovlar amalga oshiriladi.
Misol tariqasida o'sha biz 2018-yildagi Buxorodagi portlash holatini eslatib o'tsak, o'sha Isuzu avtobusiga o'rnatilgan Namangan maxsus metan sanoat tomonidan ishlab chiqarilgan gaz ballonidan o'rnatilgan 6 tasidan bittasi portlagan hamda hodisa joyida 9 kishidan ortiq odam vafot etgan. Bu holatdan tegishli tartib o'rnatilganimizda Vazirlar Mahkamasining 745-son qarori asosida o'rganish o'tkazildi. Hamda o'sha maxsus metan zavodidagi aynan shu partiyadagi ishlab chiqarilgan gaz ballonlar o'rganildi. U o'sha partiyada 2000 ortiq gaz ballon ishlab chiqarilgan. Hamda biz olingan natijalar bo'yicha ko'rganimizda gaz ballonlarda haqiqatdan shu partiyadan o'tkazilganligi aniqlandi. Bundan kelib chiqadiki, hodisaga aybdor sifatida ishlab chiqaruvchini gaz balloni emas, balki o'sha gaz quyish chaqobchasidagi kompressor stansiyadagi aybdor deb topilgan hamda o'sha asoslangan edi o'sha paytda ham. Shu bilan birga bugungi kunda o'sha akkreditatsiyadan o'tgan sinov laboratoriyalariga, ya'ni gaz ballonlarining davriy sinovlar o'tkazuvchi laboratoriyalar mavjud O'zbekiston hududida hamda ular davriy ravishda O'zbekiston akkreditatsiya markazi tomonidan har yilda bir marta inspeksion nazorat amalga oshirish orqali faoliyat tahlil qilib boriladi. Agar bu yerda o'sha qanaqadir nomi aniqlanilgan bo'lsa, u laboratoriyaning faoliyati to'xtatiladi yoki akkreditatsiyasi bekor qilinadi. Rahmat. Cha, savollar bo'lsa jurnalistlar mikrofonni uzatinglar. Savollar bo'lsa marhamat, savollar yo'llashlaringiz mumkin. Bizni to'g'ridan to'g'ri jonli efirda kuzatib borayotgan teletomoshabinlar ham, internet foydalanuvchilari ham savollar bo'lsa yo'llashlari mumkin bo'ladi. Marhamat, jurnalistlarda savollar bormi? Mikrofonni uzatamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Bugun o'zidan Shohruh Haydarovman. 2021-yilda mashinalardagi gaz ballonlari portlashi sabab qancha odam vafot etdi? Aynan xususan ulardan nechtasini bolalar tashkil qiladi? Savolingizga javob beraman men. Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, 2021-yilda 16 holat qayd etilgan, shundan 14 tasi portlash bilan bog'liq. Bunda yengil tan jarohati olganlar 1 kishini, og'ir tan jarohati olganlar 10 kishini. O'lim bilan bog'liq holat 14 tani tashkil etadi. Men shu yerda bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Bo'lgan holatlarni bizlar tahlil qilib ko'rganimizda asosan shu gaz bosimining yuqoriligi natijasida gaz ballonlarida portlashlar sodir bo'lgan. Men shu fursatdan foydalanib mana shu gaz uskunalari o'rnatilgan haydovchilarga ham bir yetkazib qo'ymoqchi edim. Bosim yuqori deymiz. Bosim o'zi nima degan savolga javob berishimiz kerak. Hammamiz maktabda fizika fanini o'qiganmiz. Bosim ya'ni bir yuzaga tushadigan kuch birligi. Gaz balon ham ichki yuzasini oladigan bo'lsak, yuza. Ichiga quyilayotgan gaz bu kuch. Kuch qancha katta bo'lsa, bu yerda bosim katta bo'ladi. Bir-biriga bog'liq. Shuning uchun men aytmoqchi bo'layotgan edim, bekorga normativ huquqiy hujjatlarda 200 atmosfera bosim deyiladi. Endi men fizika bo'yicha dars bermoqchi emasman. Formulasini oladigan bo'lsak, P barobar F taqsim S. Ya'ni yuzaga tushadigan kuch birligi. Yuzaga qancha katta kuchsa shuncha xavflilik darajasi yuqori bo'ladi. Ya'ni gaz ballonining ichki yuzasiga tushayotgan kuch qancha katta bo'lsa, portlab ketish ehtimoli shunchalik katta bo'ladi. Shuning uchun gaz quyish shoxobchalaridagi ishlayotgan faoliyat ko'rsatadigan operatorlarga haydovchilarimizdan iltimos qilib qolardim, shu belgilangan me'yordan ortiq gaz quyilmasligi kerak, to'ldirilmasligi kerak ballonga. Bu xavflilik darajasi yuqori bo'ladi. Bekorga mana bu yuqoridagi raqamlarda ta'kidlab o'tganimdek 14 ta o'lim. Bu degan 14 ta oila boquvchisiz qoldi degan. 14 ta oila ota-onasi, farzandlari qoldi. Ularga qancha qayg'u, buni tasavvur qilish juda ham qiyin. Uydan chiqib ketyapti, shu gaz to'ldirish shoxobchasiga kelyapti, vafot etyapti. Bu juda ham og'ir narsa. Shuni e'tiborga qaratishlarini so'rab qolardim. Xavfsizlikka hammasi juda oddiy narsa, bu yerda hech qanaqa qiyin narsa yo'q. Faqat belgilangan talablarga javob berish kerak, o'z vaqtida sinovdan o'tkazish kerak, me'yordan ortiq bosimda gaz to'ldirmaslik kerak. Mana shu narsalarga rioya qilsak, o'ylaymanki, bunaqa holatlarning oldi olingan bo'lardi. Nima agar bizlarda
İçki İşler Vazirliği Yol Harekatı Xavfsizlik Xizmatidan nima maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa bizlar tayyormiz. Nimani ko'rsatib berish kerak bo'lsa, nima yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki qayerda mana shunaqa holatlarga yo'l qo'yilayotgan bo'lsa, bizlarga xabar bersa, bizlar uning chorasini ko'rishga harakat qilamiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Yaral aka, rahmat. Ayrim taksi haydovchilari yoki haydovchilar bilan gaplashsangiz, qaysi zapravka o'sha gaz qo'yadigan shoxobchanidan qo'yasiz desangiz, o'sha bir falon shoxobcha deydi, u deydi, shu bosimni deydi 220 qilib beradi, o'sha zo'rda deydi. Yana bitta shuni orqasidan ham boya ham shu masala ko'tarilganda, shu shoxobchalar o'zi ham bir nazorat qilinadimi, deylik o'sha belgilangan me'yordan ortiq bosim quymaslik bo'yicha. Gapim quruq bo'lmasligi uchun bitta misol bilan, mana 2021 yil 1-dekabr kuni Sirdaryo viloyati Guliston shahrida joylashgan Metan Rivoj savdo MCJ'ga qarashli gaz avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasidan chiqayotgan transport vositalarini, ya'ni Nexia 1 20G139 BA, VAZ 2103 20L740 DA, Nexia rusumli 20L987 YA davlat raqam belgilari shu gaz quyish shoxobchasidan chiqayotganda tekshirilganda belgilangan me'yordan ortiq 220 atmosferadan 240 atmosferagacha ortiq bosimda gaz to'ldirilayotgani aniqlandi. Bu holat bo'yicha albatta biz bu tergov idoralariga hujjatlarni taqdim etganmiz, tegishli choralar ko'riladi. Lekin bu yerda bitta narsa, siz ta'kidlab o'tganingizdek, mana shu gaz quyish shoxobchalarining rahbarlarining, ya'ni shu yerda xodimlarning, u yerda xizmat vazifalari belgilangan. Bundan tashqari o'sha texnik reglament belgilangan, mana shu transport vositalari gaz quyish shoxobchasiga kelish, chiqish, kirish chiqish tartibi belgilangan. Ya'ni bitta transport vositasi kirgandan keyin gaz to'ldirib bo'lgandan keyin ikkinchi transport vositasi kerak. Bu borada o'sha gaz quyish shoxobchasiga kirish joyida yo'lovchilarni tushirgan holda transport vositasi gaz to'ldirish shoxobchasiga, ya'ni o'sha kolonkasining oldiga kelish kerak. Mana shu holatda yana bir to'xtalib o'tmoqchiman. 1-yanvardagi Andijonda bo'lgan holatda texnik reglament talablari juda qo'pol ravishda buzilgan. Ya'ni birinchi transport vositasi gaz to'ldirib bo'lmasdan orqasida ikkinchi transport vositasi oralig'i 2 metr masofada turgan. Vaholanki agar mana shu texnik reglament talablari bajarilganda edi, mana shu taksi haydovchisi vafot etmagan bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun men aytayotganim juda oddiy narsa. Faqat texnik reglament hammasi belgilab qo'yilgan, bu belgilangan tartibda shu gaz quyish shoxobchalari ishchilari, operatorlari va haydovchilar bajarsa bo'ldi. Mana shu talablarni qachonki to'liq bajarar ekanmiz, bunday noxush holatlarning oldi olinadi. Rahmat e'tiborlaringiz. Marhamat, savolingiz bormi do'stim? Marhamat. Assalomu alaykum. Sevimli telekanal jurnalisti Bekzod Abdusamadov. Yuqorida o'sha gaz balonlarini o'rnatishga mo'ljallangan qonuniy shoxobchalar haqida ham gap ketdi, vaholanki ularni noqonuniylari ham bor. Lekin noqonuniy gaz balonlarini o'rnatgan haydovchilarni ham kuzatyapmiz. Nima sababdan ular aynan noqonuniy gaz balonlarini o'rnatyapti? Demoqchi bo'lganim, qonuniy jihatdan ularga qanaqadir sun'iy omillari bormi, narx navo bilan bog'liqmi yoki talab qilinadigan hujjatlar ko'pmi? O'z-o'zidan ular noqonuniy gaz balonlarini o'rnatishni tanlashyapti-da, nima sabab bo'lyapti? O'sha o'rganishlar davomida aniqlanganmi? Va aynan mana shu qonuniy shoxobchalar bir yilda bir marotaba nazorat qilinadi, deyapsiz. Bu juda kam muddat emasmi? Demoqchi bo'lganim, mana shu vaqt davomida, bir yil davomida kim kafolat beradi o'sha qonuniy faoliyat olib borayotgan shoxobchalar noqonuniy gaz balonlarini o'rnatmayapti deb? Juda ham muddat uzoqda, masalan, bir ikki yilda bir yilda bir marta nazorat, bu juda ham kam. Marhamat. So'zim boshida ta'kidlab o'tdim. Bir yilda bir marta haqiqatan, bir yilda bir marta nazorat olib boriladi. Bu har bir siz aytayotgan avtomobillarga gaz balonlarini, avtomobillarda o'rnatilgan gaz balonlarini sinovdan o'tkazuvchi shoxobchalar ham barchasi tadbirkorlik subyektlari hisoblanadi. Hozirgi kunda hukumatimizning bir nechta qarorlariga muvofiq tadbirkorlik subyektlariga keng yo'l ochilgan, tegishli imtiyozlar berilgan, shu qatorda bular ham shularning sirasiga kiradi. Men nima demoqchiman? Avvalambor bir yilda bir marta tekshirish bilan bizga tegishli o'sha bir yilda bir marta qilish kerak bo'lgan, ya'ni o'tda faoliyat yuritayotgan o'zini xodimlarini navbatdagi bilim sinovi yoki yengishlayotganlari o'sha o'qitilganligi,
Biz o'tdagi texnik qurilmalarni tegishli texnik ko'rikdan o'tkazilganligi, shunga bir yilda bir marta qilinishi kerak bo'lgan ishlar yuzasidan xavfsizlik tarafidan tekshirish o'tkaziladi. Endi siz savolingizga shunday javob beramiz. Shu hozirgi kunda respublika bo'yicha 150 ta balonlarni sinovdan o'tkazish laboratoriyalari akkreditatsiyadan o'tgan. Ular bo'yicha tekshirilganda bularni amalga oshirayotgan ishlari o'sha belgilangan tartibda amalga oshirayotgani aniqlangan. Asosiysi hozirgi kunda bu finansiy moliya bilan bog'liq deganingizga to'g'ri, hozirgi kunda shu avtomobilda o'rnatilgan balonlarni 3 yilda bir marta sinovdan o'tkazish belgilangan reglament talab bo'yicha har bir shu avtomobil gaz baloniga ega avtomobil egasi 3 yilda bir marta borib belgilangan tartibda balonini gidravlik sinov deymiz, bosim ostida sinash kerak. Shu sinovdan o'tkazishi shart. Ammo bu gidravlik sinovdan o'tkazish juda unaqa qimmat deb ham ayta olmaymiz. 3 yilda bir marta hozirgi kunda 200 ming atrofida ma'lumki o'tkazib beradi shu belgilangan tartibda. Lekin ba'zi shu nima deydi, haydovchilarimiz tomonidan shu ham nima deydi, og'irlik qiladimi shu summa ham, yoki bu balonlarni sinovdan o'tkazishga tegishli muddat kerak, har bitta balonni yechish kerak, uni tozalash kerak, suv to'ldiradi, bosim ostida siniydi, unga tegishli vaqt kerak, 2 soat 3 soat mobaynida vaqt kerak bo'ladi, yoki shundan qochishadimi, buni sababini aniq nima deydi tahlil qilganda aniq sababi yo'q, shu anaqalardan mezonlardan qochgan holda ba'zi ko'chada noqonuniy ravishda shu bosim ostida sinash bo'yicha aktlarni noqonuniy ravishda yozib berib yurgan fuqarolar yoki yuridik shaxslar ham bor orasida, shularga borib yozdirib ketishyapti. Bu o'zida o'rnatilgan balonni shu atrofda shuncha yil mobaynida nechta holatlar hammaga ma'lum, portlash sababi asosan mana shu o'rnatilgan balonga belgilangan tartibda o'z vaqtida texnik ko'rik o'tkazmaslik oqibatida va buni ustiga ba'zi avtomobillarga gaz to'lash kompressor shoxobchalari ortiqcha bosim urish, bu boya aytdim balonlarni 3 yilda bir marta bir marotaba sinash kerak, bu nimagaki ushbu balonni konstruksiyasiga ortiqcha deformatsiya yetmasligi uchun. Rahmat, marhamat. Men hamkasbim fikrlarini to'ldirgan holda ta'kidlab o'tmoqchiman, so'zim boshida ham aytib o'tgandim, bizlar mana shunaqa holatlarni aniqlash bo'yicha yil davomida tadbirlar o'tkazib keldik. 2021 yilda 2928 ta shunday noqonuniy gaz balonlar o'rnatib olish holatlari yuzaga kelgan. Bundan tashqari mana shu transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonlarni sinovdan o'tkazmasdan shu dalolatnomalar yozib berish holatlari ham aniqlandi. Buni misollar bilan keltirsam menimcha to'liqroq bo'ladi. Mana 24 noyabr kuni Voha Trans MCJ Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida joylashgan MCJ 83 yilda ishlab chiqilgan, e'tibor bering, 83 yilda ishlab chiqilgan IJ 2715 70V 284 AA davlat raqam belgisli transport vositasiga o'rnatilgan yaroqsiz, foydalanish uchun yaroqsiz bo'lgan gaz baloniga sinovdan o'tkazildi degan dalolatnoma yozib berildi. Holatni aniqladik. Albatta, to'plangan hujjatlar tergov idoralariga yuborildi. Bu bo'yicha tegishli choralar ko'riladi. Yana bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchi edimki, yana shu texnik reglamentga qaytamiz, shu gaz to'ldirish shoxobchalarida. Mana shu 2929 ta bizlar aniqlangan holat bu hali. Aniqlanmaganlar yana qancha bo'lishi mumkin, bizlar buni bilmaymiz. Lekin mana shu transport vositalari gaz to'ldirish shoxobchalariga kirib gaz to'ldirmoqda. Vaholanki texnik reglament talablariga ko'ra shu shoxobchaga kelgan har bir transport vositalarining gaz balon uskunalari tegishli hujjatlari tekshiruvdan o'tkazilgandan keyin gaz to'ldirilishi kerak. Bu noqonuniy o'rnatildi degani, bu qo'lda tegishli hujjatlari yo'q.
Bunday transport vositalariga gaz to'ldirish holatlari hali hanuz davom etmoqda. Buning oqibatini men boya ta'kidlab o'tdim 2021 yil yakuni bo'yicha. Eng achinarlisi mana 2022 yil 1 yanvar kuni yana shu texnik reglament talablari bajarilmasligi oqibatida yana holat sodir bo'ldi. Shuning uchun yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman, haydovchilarga, o'sha operatorlarga, o'sha shoqobchalar xodimlariga texnik reglament talablariga rioya qilaylik. Xalqimizning hayotiga zomin bo'lmaylik. Ertaga javob berishi bor buna. Faqat ertaga jinoyat javobgarligi emas, boshqa javobgarlik ham bor, vijdon javobgarligi ham bor. Rahmat. Uzr, yana bitta savol bor edi. Xo'sh, mana shunaqa holatlar gazni me'yoridan ortiq o'sha bosim bilan quyish yoki boshqa bir holatlar bo'lsa, qonunda qanday jazolar bor? Jarimalar miqdori belgilanganmi yoki boshqa bir qonuniy moddalarda jazolar bormi? Aniq faktlar bilan keltiring, balki ogohlantirishlarni o'zi kamlik qilayotgandir bu o'sha gaz quyish shoxobchalari vakillariga yoki haydovchilarga, gaz balon o'rnatuvchilarga. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Belgilangan jazo masalasi yuzasida bizlar tahlillarni olib bordik. Bu borada bizlar bugun emas, bu bir necha yillardan beri ish olib boryapmiz tahlillar asosida. Shu maqsadda bizlar mana shunaqa xulosaga keldikki, buning uchun jazo chorasini baribir belgilashimiz kerak, kuchaytirishimiz kerak. Shu maqsadda bizlar tuzilgan ishchi guruh tomonidan normativ huquqiy hujjat, ya'ni O'zbekiston Respublikasi qonuni loyihasi tayyorlandi. Bu qonunda O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga hamda jinoiy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga qo'shimcha modda kiritish taklif etildi. Bu qonunimiz loyihasi 47 ta vazirlik va idoralar bilan kelishildi. Adliya vazirligida huquqiy xulosa olindi. Bugungi kunda Vazirlar Mahkamasida ko'rib chiqilmoqda. Yaqin kunlarda bu O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga kiritiladi, undan keyingi belgilangan tartibda senatga kiritiladi. Men o'ylaymanki, mana shu baribir javobgarlikni belgilamas ekanmiz, ular javobgarlikdan qochib yuraveradi. Lekin boshqa moddalarimiz bor, lekin aniq mana shu texnik reglament talablari buzganlik uchun javobgarlikni belgilash masalasi ikkita kodeksda, bitta emas, ikkita. Ham jinoiy kodeksda, ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga yangi modda kiritildi. Oldin bunday modda yo'q edi. Buni bemalol bizlar saytlarga qo'yilgan, mana Project UZ deyiladi, o'sha algoritmlarni ham ko'rishingiz mumkin bemalol. Rahmat. Qo'shimcha so'rasam, agar ruxsat bersangiz, haqiqatdan juda mana endi savolga yana bir ozgina bir qo'shimcha qiladigan bo'lsak, yaralagan yetib o'tgan deyarli barcha holatda insonning omili bilan bog'liq bo'layotgan fojialarda qarang, 14 nafar kishini o'limi bilan bog'liq. Biz qaysi davrda yashayapmiz? Tinchlik davri bo'lsa, hech qanaqa bir nima deydi, osmonimiz musaffo bo'lsa, lekin ayrim o'zimizga o'xshagan kishilarni oddiy, mana Jamshid degan boy aytib o'tdi, juda oddiy bo'lgan talab, qoidalarga rioya qilmaslik yoki bo'lmasam shundan ham qochib bir boshqacha yo'llar bilan o'zini manfaatini o'ylab qo'yotgan, birovni hayoti uchun ziyon yetadigan har xil illatlarni qilib unaqa fojialarga sababchi bo'lib qolishi. Ongli ravishda bir fikrlaydigan payt kelganku, endi 21 asr bo'lsak, mana boya shu 326 sonli qaror bilan tasdiqlangan reglamentni o'qib bir joyini ko'rdim-da, yaral aka, qiziq joyi. 87 bandi bor ekan, gidravlik sinov natijasida boya aytgandek, oldin 5 yil bo'lardi gidravlik sinov, to'g'rimi? Uni qisqartirib 3 yilga tushirdik. 3 yilga. Yaroqsiz gidravlik sinov natijasida mazkur texnik reglamentning tegishli bandlarida ko'rsatilgan defektlar aniqlanganda deyapti, balon yaroqsiz deb topiladi va dalolatnoma tuzilar ekanda. Yaroqsiz deb topilgan balondan keyinchalik foydalanishni istisno qilish maqsadida rezbasi yaroqsiz holga keltiriladi va balon korpusi sferlo yordamida teshib qo'yiladi. Qarang, bu insonmiz-ku axir. Foydalanmasin bilamizda, agar qog'ozni o'zi bilan rasmiylashtiradigan bo'lsak baribir foydalanadida, baribir shular akalarimiz, ukalarimiz, qo'shnimiz, qarindosh urug'imiz, shular begona emas, boshqa joydan, boshqa yurtdan kelib qilyapti bu ishni. Endi nazorat qiluvchi organlar bir yilda bir marta ko'radigan bo'lsa, bu juda yetarli muddat. Bularni potensiali ham, salohiyati ham, xizmatchi resursi ham har 3 kunda ularni borib nazorat qilishga imkon bermaydi. Kechirib qo'yibsizlar, mana qonun bor. Qonunga hamma rioya qilish kerak. Nima uchun kimdir
o'zini manfaatini o'ylab birovni hayotiga nima deydi ziyon yetkazdi. Haqiqatan mana Erol aka aytgandek, 1-yanvar kuni yangi yil hammani kayfiyati bayramona bo'lib turibdi, shunaqa holat bo'lib turibdi. Juda og'ir bo'ldi hammaga. Beayb o'sha 4 metr yoki o'sha belgilangan 5 metr masofani saqlab o'sha jentra Lacetti'ning orqasidagi Nexia'da o'tirgan haydovchi shuni saqlagandi, o'zini hayotini o'zi saqlab qolgan bo'lardi. Kelinglar endi o'z shaxsiy hayotimizni, shaxsiy xavfsizligimizni ta'minlash madaniyatini shakllantiraylik har birimiz. O'qitiraylik yoshlarga shu maktabdan tarbiya beraylik, kerak bo'lsa bog'chadan shuni o'qitiraylik, ongiga singdiraylik, bunaqa holatlarni keskin kamaytiramiz. Ularni orqasidan xuddi ani bo'ri quyonni quvgandek quvib yurish prinsipidan voz kechishimiz kerak endi. Shu mayli. Rahmat. To'g'ri aytdilar, Eralak 2900 dan ortig'i haqiqatan ham qayta sinovdan o'tkazmasdan foydalanayotgan. Ko'pincha guvoh bo'lganmiz. Mana hozir Toshkent shahridagi haydovchilar ham ko'pchiligi, masalan, Sirdaryoda, Arzoroqda o'sha Sirdaryoda qo'ydirib kelishadi. 3 yildan keyin mana qog'ozini berib yuboradi, sen ketayotgan bo'lsa shu pechat urdirib kelgin, mana ruxsatnomamga ham deb hech qachon borib o'zi tekshirtirmaydi. To'g'ri aytdilar Jamshid aka, bu odam o'zini hayotiga o'zi befarqligini ko'rsatadi. Agar boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa, oxirgi savol Yoqub Umarov savol yo'llabdilar. Xalq tilida kapron balonlar degan balonlar bo'lar, hozir taqiqlangan, biroq haydovchilarning fikriga ko'ra temir balonlardan ko'ra o'sha kapron balonlar xavfsizroq edi. Ana mana shu fikrga mutaxassislar qanday baho berishadi, qanday izoh berishadi? Marhamat, Jamshid. Bu savolingizga shunday javob beramiz. Kapron baloni SPG 3 tipi, SPG 2 turidagi balon hisoblanadi. Bu balonlar Vazirlar Mahkamasining 815 sonli qarori bilan muomaladan chiqarilgan. Sababi boya tushuntirib berdim. Har bir balon o'z muddatida 3 yilda bir marta bosim ostida sinash kerak. Sinovdan o'tsa foydalanish mumkin. Kapron balonlarga keladigan bo'lsa, buni sababi bosim ostida sinash davrida balonni butun qismi vizual shu ko'rikdan o'tkazilishi kerak. Bunda shu balonni butun atrofi bo'ylab ko'rikdan o'tganda o'sha mikro treshinasi bormi, nima deydi, suv siljib chiqishi bormi, qanaqa aybi bo'lsa ko'rilish kerak. Shu bir balon bo'lsa balonni hammasi ko'rilish kerak. Bu kapron balonni o'rtasida shu kapron o'sha skotchga o'xshagan anaqasi bor. Gidravlik sinov davrida buni asosiy o'rtadagi obichaka qismi, uni kapronni tagida qanaqa holatligi aniqlash mumkin emas. Bu orqali sinovdan o'tkazishga bu kapron balonlarni texnik shart ishlab chiqilmagan, bizada shuni asosiy sabab shu. Va birinchisi, ikkinchisi, kapron balon bilan bog'liq holatlar 2010 yildan 2015 yilgacha juda ham ko'p holat sodir bo'lgan. Bu o'sha davrda media balonlar bo'lardi, media rusumli. Bu kapron balonlar, imini shu kapron balonlar bo'lgan. U balonlar orqasidan juda ko'p mana shu baxt hodisalar bo'lgan, juda ko'p fuqarolarimizni vaqtiga zomin bo'lgan. Shu zarar ko'rgan. Rahmat, bugungi tadbirga ajratilgan vaqt yakunlandi. Spikerlarimizga, mutasaddilarga minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, jurnalistlar, bugungi matbuot anjumanini yakunlaymiz. Matbuot anjumani haqida batafsil ommaviy axborot vositalarida, shuningdek axborot ommaviy kommunikatsiya agentligining rasmiy xabarlar Telegram kanalida kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. E'tibor uchun rahmat. Keyingi matbuot tadbirlarida ko'rishguncha xayr.